Sun'iy organ modeli. Sun'iy organ modeli. Endi narsani kesib, berishga haqqimiz yo'q. Pul beradi ota-ona, majburiyati bepul avtobuslarni tashkil etish. Ikkinchisi, bolalarda demak tanaffus albatta ovqatlanish, ya'ni bepul tushliklarni. Holda, ya'ni biz doimiy holatda uyda kir yuvish mashinamiz bor, parashotlar. Endi o'quvchi imkoniyatini berar ekan o'quvchilarni. Ikki V, ya'ni victims zaif, ya'ni bu zaif tomon. O'quvchilar tayyorgarligi har xil bo'ladi. Imkoniyatlar. O'simliklarni ko'proq ekishning natijasida kislorodning havo tarkibiga, ya'ni o'simliklar chiqarib berishi, esa havoda ifloslanishi, ya'ni havoda har xil ba'zan ijtimoiy mashinalar ko'payib qolishi. Ya'ni tashqaridagi tahdidlar. Bu endi mana fanga bog'lashimiz mumkin, tashqaridagi tahdidlarni yengib, biz o'zimizni ichki dunyomizni, masalan, ilm bilan Avvalari biz nonni gap o'tamiz. Bizga ma'qul bo'lib o'tgan safar juda ma'qul bo'ldi. Mana shunaqa metodlardan ko'proq har safar.